Sheral Jo'rayev meni otam. Otam bo'lgan, otam va bundan keyin ham otam bo'ladi. Sheral Jo'rayev meni otam. Otam bilan biz o'sha otam bilan onam ajrashgunga qadar birga yashaganmiz. Nikohli farzandman men, ya'ni benikoh farzand emasman. Men 43 yil indamasdan keldim. Hech qachon otamni tinchligini buzmaslikka harakat qilib, yigit sifatida, erkak sifatida, ya'ni otamni so'zlarini ikki qilmaslikka harakat qilib keldim shu paytgacha. Birinchi o'rinda men otamni shaniga yomon gap bo'lishini xohlamayman. Ukamiz Shohijahon tarafdan bo'lgan mana shu internet sahifasiga qo'ygan sentyabrning 15-chi sanasi atrofida qo'ygan san kimdan va kimdan dunyoga kelganliging va kimni farzand ekanligini bilmaydigan, o'zingdan ham shubhalanadigan degan ma'nodagi gaplarni gapirgani uchun bu narsa menga, meni onamning shaxsiyatiga tekkani uchun men onam uchun bu yo'lga kirishdim. Men Botir Qodirovman. Mani otam Sherali Jo'rayev emas. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alo. Zohir Shoh kerak edilar. Eshitaman, kim bu? Mani ismim Dilafruz, haqiqat saytidanman. Sizga bir ikkita savollarim bor edi, Zohir Shoh. Bugun sud bo'lib o'tibdi, eshitishimizcha Botir Qodirov otalik faktorini aniqlash bo'yicha sizni sudga bergan ekan. Shu haqida nima deya olasiz? Bu birinchidan juda ham men uchun g'alati holat, kulgili ham holat. Chunki mana unaqa o'g'lim yo'q va bu sudda tasdiqlandi. Men nima demoqchiman? Siz orqali shu jurnalist ahlidan, matbuotdan iltimos qilmoqchiman. Bir musulmon sifatida, bir inson sifatida iltimos, shunaqa PR-lar, boshqa mashinada har xil hayitlarni biz oilamizga aralashtirmasanglar. Bizga kerak emas bunaqa, azaldan bunaqa PR-lar kerak bo'lmagan. Akamga ham menga ham onamga bizga bu narsalar yoqmaydi. Xunuk otamdan keyin bunaqa holatlar. Biz hozir bir konsertdan qo'yayotganimiz yo'q, bir biletimiz o'tmay qolayotgan joyi yo'q. Bizga agar shunaqa narsalar kerak bo'lsa, bundan bir foydalansak, bir PR qilsak, men bir musulmon sifatida, bir inson sifatida, qo'shiqchi artist sifatida emas, musulmon inson sifatida iltimos qilmoqchiman. Iltimos, biz birovni oilasiga, birovni shaxsiy ishiga aralashmayapmiz. O'zimizni oilani qanday muqaddas deb hisoblasak, boshqalarni ham oilasini xuddi shunaqa biz hurmat qilamiz, muqaddas deb hisoblaymiz. Shu paytgacha ham aralashmaganmiz. Boshqalarni oilasini, shanini, ota-onasini, shanini hech qachon bulg'amaganmiz. Shunga iltimos, bizni bunaqa narsalarga aralashtirmanglar va endi kim sudga beradi, nima qiladi, u Alloh bor, Alloh kifoya qilsin. Biz bir bandamiz oddiy, biz unga bir anaqa aytsam ekan, komment qilishni xohlamayman. Alloh kifoya qilsin, sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat. Mayli, rahmat katta. Uzr, Zohir Shoh. Rahmat. Rahmat. Mana Botir Qodirov ularni sudga berdi yaqinda. 6-fevral kuni sud bo'lib o'tdi. Bu jarayonga bir oddiy inson sifatida qanday munosabat bildirasiz? Nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Men bu gapni mana Botir Qodirov ham kurashyapti, nimadir uchun, bilmasam nima uchun. Ular inkor etadi. Bu gap. Jo'rayevdan ham aytdim, Sohirga aytdim. Xullas nima bo'lganda ham, nima bo'lganda ham, uchta tirranchi bitta buyuk odamni, buyuk bir odamni muhokamaga qo'yadi. Endi o'tgandan keyin biron tengni haqqi emas edi. Nima bo'lgan taqdirda ham bir buyuk odamni ranji bir o'zini nafsini yo'lida o'zini deylik o'zini bir maqsadi yo'lida bir buyuk xilqatni loyqa loyqaro har xil sabab bo'lishi mana shunaqa ishlarga sabab bo'lishi o'zi ham
Mana uchalasidan ham e'tirozim bor. Bu masala uchalasidan e'tirozim borki, ustoz sifatida men uchun bu xalqni bir o'zbek millatini ma'naviy boyligi sifatida shu shunaqa bir xilqat sifatida men butun xonanda zotini bir ustozi sifatida men uchun bir o'zbek xalqining buyuk bir qahramoni sifatida bu odam unaqa ishni bilmaydi. Bu bular qilib turgan ishlar ular o'ta ehtiyot bo'lish kerak hozir ham bitta qilgan ishim aytilgan gapim qilgan xatti-harakatim otamga minus bo'lmaydimi? Hammasiga aytyapman bu sanlar hozir hali sanlar obro' topib bir narsa qo'yilayotgan joyi yo'q. Bu kim seni hurmat qilsa otang uchun hurmat qilyapti. Kim hurmat qilsa otangni orqasidan hurmat qilib turibdi. Shundan foydalanib turib yana u odamni qanaqadir bir loyga chaplanishiga sabab bo'lishi kerak bo'lsa umuman kerak bo'lsa shu mavzularni ko'tarilishi umuman buni sal qo'zg'atish kerak bo'lsa shu ishlarni umuman shu darajaga kelishlarda baribir tabiiy uchta bolani o'zi uchta yigitni ham yigit bo'lishi bor bor hammasini bo'lishi o'shaning uchun shu ma'noda man qarshimanki bu odam bunaqa ishlamaydi. Shuning uchun bu odamni hech bo'lmasa ruhiga, ruhini bir qanaqadir bir loyilan qolishidan ehtiyot bo'lish kerak. Tushunarli. Mana siz ham vodiydansiz, Botir Qodirov ham vodiydan. Botirning otasi kim O'zbek? Men bilmayman. Hech qiziqmagansiz bu bilan. Botir bilan ham gaplashmagansiz bu bilan. Yo'q, endi umumiy hamma biladigan gaplarni eshitganman man lekin unaqa bir to'xtab yaxgacha nima bo'lgan bu uchun masalan gaplashmaganman gaplashmoqchi ham emasman chunki bu man aralashadigan ish emas tushunarli rahmat sherali jo'ra tirikligida ham qiziqib ko'rmaganmiz yo'q bilan gap so'zlar shular haqida tushunarli bugun Botir Qodirov judayam katta bir Botir Qodirov ijodida taqlid seziladi o'sha faqat sherali jo'rayevga o'xshashga intiladi o'shani qo'shiqlarini kuylaydi qanaqadir xalq ham shu bilan sherali bilan bog'lagani uchun ham unga nisbatan qiziqish kattaroqda o'zi bizani xalq shunaqa siqtalgan qiynalgan san'atkorlarni juda yaxshi ko'radi bunga misollarim juda ko'p kimdir kasal bo'lib qolsa voy o'lib ketarkan tezroq eshitaylik degan bir tushunchasi borda bir asl san'at bilan yonayotgani juda sanoqlida mana Botir ham do'ppi kiydi torlab bilan hozir mana konsertda reklama qildi umuman mana shunaqa taqlidiy narsalarga qanday fikrdasiz masalan Botir balkim o'zini namoyon etishi kerakdir deb o'ylayman endi qachongacha yonma yon kelish kerak mana bu shaxs bilan degan bir fikrim bor o'zimni nima deb o'ylab qo'shilaman ijodkor avvalo o'zini topish lekin har qanday ijodkor avvalo taqlitdan boshlaydi tabiiy taqlitdan boshlaydi lekin kezi kelganda baribir shu o'zini izlab topish kerak shuning uchun mana sizga ustoz qo'shilaman boyagi narsada u sherali jo'rayev soyasida yurish bir umr soyasida yurish bo'ladi shunday rahmat final savol